Assalomu alaykum and welcome back to Finance Ma'lum channel. Bugungi darsimizda Financial Accountingdagi eng muhim va qiziqarli mavzulardan bittasi eskirish hisoblash usullari, depreciation methods haqida gaplashamiz. Ko'pchilik aktiv sotib olinganda uni puli ketdi, demak bu darhol xarajat bo'ladi deb o'ylaydi. Lekin buxgalteriyada unaqa emas. Bugun biz nima uchun va qanaqa qilib aktiv narxini yil davomida xarajatga olib borishni misollar bilan ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib, eskirish o'zi nimaligini tushunib olaylik. Eskirish bu aktiv tannarxini uni foydali xizmat muddati davomida tizimli ravishda taqsimlash jarayonidir. Sodda qilib aytganda, aktiv yillar davomida o'z qiymatini yo'qotib boradi va buni eskirish xarajat sifatida aks ettirish kerak. Bu bo'lsa IAS 16 standarti bilan tartibga solinadi. Standartga ko'ra amortizatsiya hisoblash usullari aktivni kelajakdagi iqtisodiy foydalaridan foydalanish modelini aks ettirishi kerak. Shu bilan birga tanlangan usul aktivni foydali xizmat muddati davomida amortizatsiya qilinadigan qiymatni tizimli ravishda taqsimlashni talab qiladi. Sodda qilib aytganda, korxona yoki tashkilot shunchaki xohlagan usulni tanlashga haqqi yo'q. Masalan, agar aktiv dastlabki yilida ko'proq foyda keltirsa, masalan, yangi uskunada kamayib boruvchi qoldiq usuli, ya'ni reducing balance metodini qo'llash kerak. Agar aktiv butun muddati davomida bir xil foyda keltirsa, to'g'ri chiziqli usul, straight line metodni qo'llash kerak bo'ladi. Depreciation cost hisoblash uchun bizga 3 ta asosiy ma'lumot kerak bo'ladi. Birinchisi cost, tannarx. Aktivni sotib olish va ishga tushirish uchun ketgan jami xarajatlar. Ikkinchisi useful life, foydali xizmat muddati. Aktiv bizga necha yil xizmat qiladi. Va oxirgisi uchinchisi residual value, tugash qiymati. Muddat oxirida biz aktivni taxminan necha pulga sota olamiz. Keling, endi hisoblash usullarini birma-bir ko'rib chiqsak. Birinchi bo'lib eng keng tarqalgan usuldan boshlaymiz. To'g'ri chiziqli usul, straight line method. Bu usulning g'oyasi juda oddiy. Aktiv har yili bir xil miqdorda eskiradi. Bu usul odatda bino, ofis mebellari kabi yillar davomida bir maromda xizmat qiladigan aktivlar uchun ishlatiladi. Formulasi bo'lsa quyidagicha. Aktiv tannarxidan tugash qiymatini ayirib, foydali xizmat muddatiga bo'lamiz. Misol orqali tushunchamizni yana ham mustahkamlab olsak. Tasavvur qiling, biz $25,000 uskunani sotib oldik. 5 yil xizmat qiladi va oxirida qiymati $5,000 bo'ladi. Depreciation cost hisoblash uchun birinchi qadamda costni residual value ni ayiramiz, ya'ni 25,000 dan 5,000 ayirsa 20,000 qoladi va ikkinchi qadamda 20,000 ni useful life, ya'ni 5 yilga bo'lamiz. $4,000 bo'ladi. Va bu yillik eskirish xarajati, ya'ni annual depreciation expense bo'ladi. Aktiv va qiymati kamayib borishini quyidagi jadval orqali ko'rsatib bersak bo'ladi. Mana bizga yillar berilgan va aktiv book value, ya'ni qiymati. Mana birinchi yil $25,000 edi va bizga depreciation cost hisobladi, ya'ni 4,000. Hamma yilga o'sha 4,000 dan tushadi. Mana ikkinchi yilda 21,000 bo'lib qoladi. Aktiv va qiymati va oxirgi yil 9,000. 9,000 va oxirgi yillik depreciation cost ayirsak 9,000 dan 4,000 va 5,000 bo'lib qoladi. 5,000. Va bu uni o'sha residual values edi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, oxirgi ustunda accumulated turibdi. Ya'ni bu accumulated depreciation. Mana biz provodga berayotganda debitda depreciation, ya'ni depend deb qisqartirib yoziladi. Depreciation cost bo'ladi va kreditda accumulated depreciation bo'ladi. Ya'ni qanchadan yig'ilib borayotganini hisoblanib ketiladi. Endi bo'lsa ikkinchi usul, kamayib boruvchi qoldiq usul, ya'ni reducing balance metodiga o'tamiz. Bu tezlashtirilgan eskirish usuli hisoblanadi. E'tibor bersangiz, ba'zi aktivlar, masalan, avtomobillar yoki kompyuterlar yengilligida juda samarali ishlaydi, lekin yillar o'tgani sari samaradorligi tushadi va ta'mirlash xarajatlari oshib ketadi. Shuning uchun bu usulda dastlabki yillarda eskirish xarajati ko'proq, keyingi yillarda esa kamroq hisoblanadi. Formulasiga keladigan bo'lsa, eskirish xarajati shu balansi, ya'ni carrying amountni eskirish foiziga ko'paytirish orqali topiladi. Bu yerda eng muhim qoida, foiz har yil o'sha tannarxga emas, balki o'sha yilni boshidagi qoldiq qiymatga, ya'ni o'sha carrying amountga ko'paytiriladi. Misol aytish orqali tushunchamizni yana ham mustahkamlab olsak, misol uchun bizda machinery bor, narxi $15,000 va useful life 5 yil. Va reducing balance shu 40% da hisoblanishi kerak har yili. Mana birinchi yil narxi mana 15,000, ya'ni $15,000. 15,000 40% 6,000 bo'ladi. 6,000. Va 15,000 dan 6,000 ayirsak 9,000. Bu ikkinchi yildagi o'sha carrying amount. Endi ikkinchi yilga shu 9,000 dan 40% hisoblaymiz. 3,600 bo'ladi. 9,000 dan 3,600 ayirsak 5,400. 5,400 bu 3-yildagi carrying amount, ya'ni opening balance.
Endi 5400 dan endi 40% hisoblaymiz. 2160 bo'ladi. 5400 dan 2160 ayirsak, xo'sh, 3210. Xo'sh, 3210 bo'ladi. 3210 dan 40% ni topsak, 1296 bo'ladi. Va oxirgi yilli carrying amount'i, ya'ni opening balance'i 1944 bo'ladi. Va 1944 dan 40% depreciation hisoblasak 778 bo'ladi, yaxshilab olsak. Va mana shu 5-yil oxirida mana shu 1944 dan 778 ayirsak 1166. Mana disposal amount'i shuncha bo'ladi. Keyin endi ikkala usulni solishtirib ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib xarajatini ko'rsak, straight line'da, ya'ni chiziqli usulda har yili bir xil bo'ladi, ya'ni barqaror xarajat yoziladi. Reducing balance'da xarajat boshida yuqori, keyin kamayib boradi. Ikkinchisi qiyinchilikligi. Straight line'ni hisoblash oson va juda ham oddiy. Reducing balance'da sal murakkabroq. Va oxirida qachon ishlatamiz degan savolga javob bersak, agar aktivdan foydalanish yil davomida o'zgarmasa, misol uchun binolarniki yoki mebellarniki, unda straight line'ni ishlatamiz. Agar aktiv tez eskirish yoki texnologik jihatdan tez modadan qolsa, masalan avtomobillar yoki IT uskunalar, ularga reducing balance ishlatamiz. Mana biz ikkala usulni batafsil ko'rib chiqdik. Xulosa qilib aytsak, to'g'ri eskirish usulini tanlash bu moliyaviy hisobotlarning aniqligi va shaffofligini ta'minlab beradi. Shu bilan bugungi darsimizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling.